Hepimiz duygular hakkında pek çok şey söyleyebilir ve belirli hayat hallerinde hissettiğimiz çok çeşitli duygulardan söz edebiliriz. Hammamiz his-tuyg'ular haqida ko'p gapirishimiz va muayyan hayotiy vaziyatlarda his qiladigan turli xil his-tuyg'ular haqida gapirishimiz mumkin. Gerçekten de gündelik hayat içinde sayısız duygu hissederiz. Darhaqiqat, biz kundalik hayotda son-sanoqsiz hissiyotlarni his qilamiz. Seviniriz, tedirgin oluruz, kızarız, acırız. Daha şiddetli duygular da hissedebiliriz. Bezovtalanamiz, g'azablanamiz, achinamiz. Shuningdek, biz yanada kuchli his-tuyg'ularni his qilishimiz mumkin. Öfkeleniriz, kin duyarız, aşık oluruz, arzularız. G'azablanamiz, kek saqlaymiz, sevib qolamiz, orzu qilamiz. Şiddetli hallerin dışında yaşarken çok dikkat etmesek bile duygular hayatımızın önemli bir parçasıdır. Tuyg'ular hayotimizda muhim ahamiyatga ega, garchi hayotimizda ularga ahamiyat bermasak ham. Pek çok edebi eser, duygular ve onların hangi eylemlere neden olduğu ve hayatı nasıl dönüştürdüğü üzerine kuruludur. Ko'pgina adabiy asarlar hissiyotlarga asoslangan va ular har qanday harakatlarni keltirib chiqaradi va hayotni har qanday o'zgartiradi. Gerçekten de duygular aynı zamanda insan davranışlarının önemli bir harekete geçiricisi, yani bir motivasyon kaynağıdır. Darhaqiqat, hissiyotlar ham inson xatti-harakatining muhim faollashtiruvchisi, ya'ni motivatsiya manbai hisoblanadi. İnsanlar hissettikleri duygular yüzünden yüzlerce şey yapabilirler. Odamlar his qilgan hissiyotlari tufayli yuzlab narsalarni bajarishlari mumkin. Sevinçle birinin boynuna sarılabilir, şefkatle kucaklayabilir, korkaklarca kaçayabilir. Xursandchilik bilan birovni bo'ynidan quchoqlashi, mehr bilan bag'riga bosishi, qo'rquvdan qochib ketishi. Utançla kızarabilir veya öfkeyle vurabilirler. Uyalganidan qizarib ketishi yoki g'azab bilan urishi mumkin. Herhangi bir duygu halinde biz fark etmesek bile vücudumuzda bir dizi fizyolojik değişim olur. Har qanday hissiy holatda biz sezmagan bo'lsak ham tanamizda fiziologik o'zgarishlar bo'ladi. Hormon düzeyleri, kas gerginliği, kan akış hızı, ter salgısı, kandaki yağ, şeker miktarı. Tanamizda gormonlar darajasi, mushaklarning kuchayishi, qon oqimining tezligi, terining ajralishi, qondagi yog', shakar miqdori kabi bir qator fiziologik o'zgarishlar yuz beradi. Endi esa umidsizlik, hayal kırıklığı, hayal kırıklığı, hafsalasi pir bo'lmoq, güvensizlik, güvensizlik, ishonchsizlik, şüphe, şüphe, shubha, rüya, rüya, tush, yorgunluk, yorgunluk, charchoq, korku, korku, qo'rquv, kavga, kavga, janjal, dostluk, dostluk, do'stlik, eğlence, eğlence, qiziqarli, keder, keder, qayg'u, yüzüne ekşitme, yüzüne ekşitme, jilmayish, mutluluk, mutluluk, baxtlilik, açlık, açlık, ochlik, ilgi, ilgi, qiziqish, sevinç, sevinç, quvonch, yalnızlık, yalnızlık, yolg'izlik, aşk, aşk, oshiq, melankoli, melankoli, ko'r-ko'ronalik, ruh hali, Ruh hali. Kayfiyat. İyimserlik. İyimserlik. Faqat yaxshi taraflarni o'ylashlik. Panik. Panik. Vahima. Şaşkınlık. Şaşkınlık. Hayrat. Öfke. Öfke. G'azab. Reddetme. Reddetme. Rad qilmoq. İlişki. İlişki. Munosabat. Talep. Talep. Talab. Çığlık. Çığlık. Qichqiriq. Güvenlik. Güvenlik. Ishonchli.